Shaharlik kelinlar bilan qishloqdan kelgan qaynonalar orasida ahillik yo'qdi. Bir-birini tushunishgandi. Misol uchun Shodmonbek qishloqdan shaharga kelib, shaharda yashayapti, yashayotganiga 15 yil bo'ldi. Qish payti endi qishloqda o'tin tugab qoladi, ko'mir tugab qoladi, eng aziz hisoblangan bir tappi tugab qoladi. O'sha paytlari qishloqda onasi shu kelinlari bilan, o'g'li bilan, nevaralari bilan bitta xonada yashashga noqulay bo'ladi-da, shaharga keladi. Shodmon uyda yashaydi. Endi shaharlik kelinlar qishloqda ahvolini bilmaydi. Qaynonasini nima bezovta qilishini, o't qopi bormi, o't qopi yo'qmi, qanday ovqatlanadi, nima qiladi degan narsalarni bilmaydi. Shuning uchun ba'zida qaynonalar o'sha kechqurun bir suhbatdosh izlab qoladi. Shaharlik kelin buni bilmaydi. O'shanda qishloqlik onaxonni uyqusi qochganda shaharlik kelinlar bir ham suhbat bo'lishi kerak, unda dalda bo'lib o'tirish kerak, duosini olish kerak. Yoki qaynonalar, o'sha onaxonlar, yoshi katta insonlar bir kechqurun ovqatlangisi kelib qoladi, choy ichgisi kelib qoladi. O'sha paytlarda shaharlik kelinlar shu non tuzidan xabar olib qo'yish kerak, ko'nglini ko'tarish kerak. Mana shu kelinlar bilan, ayniqsa shaharlik kelinlar bilan qishloqlik qaynonalar o'rtasida ko'priklar mustahkamlansa, oilalar yana mustahkamlanadi deb o'ylaymiz. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Assalomu alaykum O'zbekiston.